Zakaz qilgan tovarlarim yaxshi keladimi deb menga juda ham ko'pchilik yangi klientkalarimiz savol berishadi. Qizlar, mana shu hamma 2 paket to'la narsani bittagina klientimiz birinchi zakazning o'zidayoq zakaz qilib yuborganlar. Qaranglar, hamma narsalar prям chotki kelgan, hammasi sifatli, zo'r kelgan. Qizlarning sarpalari uchun zakaz qildirganlar. Ham zimniy, ham letniy kiyimlardan hamma narsalari juda ham chiroyli kelgan. Va eng asosiysi menga ishonch bildirganlar va bu zakazlari birinchi zakaz bo'lgan. Birinchi zakazning o'zi shuncha narsa zakaz qilganlar. Onlayn shopga shundoq kirdilar, tovarlaringiz juda ham chiroyli ekan dedilar va zakaz berdilar. Qizlar jonlar, sizlarning zakazinglar to qo'lingizga yetib bormagungacha meni tinchim yo'qoladi. O'sha klient narsasini chiroyli qilib yuborib, undan chiroyli otziv olganimdan keyin ko'nglim joyiga tushadi. Bemalol qo'rqmasdan zakaz qilsanglar bo'ladi. Faqatgina ishonch va tavakkal. Allohga tavakkal bo'lsa kifoya. Mabodo zakazinglar kelmay qolsa, pulinglarni qaytarib beramiz. Va bunaqa vaziyatlar ham Marishopda bo'lib turadi. Bu tovarlarimiz esa allaqachon egasiga yetib, duolarni ham olganmiz. Shuncha tovarlar qanchaga tushganda bo'laysizlar, kommentariyada yozib qoldiringlar.